Superliga liga o'n tur uchrashuvlari davom ettirildi metallurg o'z uyida lokomotiv bilan murosa ko'chasini tanladi uchrashuvning asosiy daqiqalarida hisob ochilgani yo'q Hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalarning beshinchisida ali abdurahmonov hisobni ochgan bo'lsa hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalarning to'qqizinchisida damir de temirov penaltidan hisobni tenglashtirdi uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi deya damir temirov topildi metallurg Lokomotiv uchrashuvida to'pni ushlab turish bo'yicha 49:51% to'qqizga natijasiga ko'ra lokomotiv ustunlik qildi har ikki jamoa a'zolari 10 marotabadan zarbalar yo'llagan bo'lsa ularning 3 tasida metallurg aniq zarba yo'llagan va 2 tasida esa temir yo'lchilar bu ishni uddalay olgan burchak zarbalari bo'yicha bu 3:1 metallurg qoydasiga va shuni ham qo'shimcha qilish kerakki o'yin davomida prekobodliklar bir marotaba ogohlantiriishgan